hozirgi kunda ekspertlarni shaxsiy brendini rivojlantirish ularni onlayn kurslarini запуск qiladigan produserlar ko'payib ketdi на самом деле o'zi именно produserlar o'zi uch xil turga bo'linadi prodyuser o'zi alohida ishlaydi 1000 dollardan 1.500 dollargacha bo'lgan фиксивный aplata bilan komandada kamida 15 tadan ko'proq xodim ishlaydigan bo'lsa hozirgi payt именно пroduser bilan ssenarist bitta kak в дном лице продюsserskий цenтрda instagram sahifasiga tiktok sahifasiga youtubega telegramga delani rahbari bo'lsa i ularni tepasida turadigan p hisoblanadi bunaqa <tipra> pрoдюserskiй цentr ochish uchun necha pul pul kerak o'zim esa yuz ming dollardan oshiq pul именно продю центр qurish uchun rivojlantirish uchun tikkanman demoqchiman o'shaning uchun ekspertlar bilan har doim gaplashayotgan paytisiz ре договорr orqali gaplashishingiz kerak buni ikkita sababi bor birinchisi bu produsser ikkinchisi esa ekspert ekspertni ikkinchi xatosi esa bu storisni vaqti yubormaslik bu sohani kelajagi qanaqa ya'ni mana o'zbekistonda bu kamida besh yildan o'n yilgacha yashaydi o'sha uch yildan keyin bu уже mana bunaqa qilishni boshlanadi ya'ni kamayishni boshlaydi уже qimmat produktlar sotilishi boshlanadi o'nta o'n beshtaga borib qoladi o'shanda siz oxir oqibat ikki uch yildan keyin katta natijaga erishish kafolati bo'ladi demoqchiman hozirgi kunda ekspertlarni shaxsiy brendini rivojlantirish ularni onlayn kurslarini zapus qiladigan prodyuserlar ko'payib ketdi ularni yaxshisi bilan yomonini qanaqa ajratsa bo'ladi keling men sizga именно kuchli prodyuser bilan именно kuchli emas bo'lgan prodyuser farqini tushuntirib berishdan oldin men sizga o'zi tushuntirib beray o'zi qanaqa prodyuserlar bor qanaqa produserlar o'zi mavjud на самом деле o' именно prodyuserlar o'ziuch xil turga bo'linadi birinchisi bu agar prodyuser yakka tartibda o'zi bitta o'zi ishlasa demoqchiman bu без команды bo'ladi bunaqa produser hamma narsani o'zi bajaradi hamma vazifalarni demoqchiman bu o'zi reklama yoqishi mumkin o'zi progrev yozishi mumkin o'zi syomka qilishi mumkin o'zi montaj qilishi mumkin ekspertni o'zi gaplashadi и hamma narsani o'zi bajaradi именно bitta o'zi demoqchiman обычно bunaqa produser besh yuz dollar фиксивный оплата bilan yigirma foizga ishlasa bo'ladi o'zbekiston bozorida agar именно условия труда haqida gapiradigan bo'lsam и ikkinchi turdagi prodyuser bu уже prodyuser solo deb hisoblanadi agar именно e komandada olti kishidan sakkiz kishigacha bo'lgan iменно xodimlar ishlasa именно sonni aytadigan bo'lsam bu yerda уже nima o'zgarishlar bo'ladi prodyuser o'zi alohida ishlaydi именно съеmка bilan montajni boshqa odam qiladi ya'ni mobilograf qiladi bu yerda lekin professional apparatura ishlatilmaydi hamma narsa telefonni o'ziga olinadi ya'ni iypfonga bu bo'lishi mumkin dizayner professional dizayner emas bu который fotoshopda ishlaydigan bu уже который kavada ishlaydigan dizayner deb hisoblanadi именно shablon dizayni yaratadigan bu bo'lishi mumkin обычный maker отры storislarni joylab boradi yoki syomka qiladigan inson bo'lishi mumkin beshinchisi bu targetolog oltinchisi esa bu технический specialist который bizonlarni настройкa qiladi yoki saytni yaratadigan bitta xodim deb hisoblaylik bunaqa komandani turi bunaqa продюсер как продюсер solo deb nomlanadi aytganimdek komandani olti kishidan sakkiz kishigacha -e ishlaydi и bunaqa holatda siz nechchi pul olishingiz mumkin 1000 dollardan bir yarim ming dollargacha yani bo'lgan fиксилный опlaтаa bilan plyus uh, o'ttiz o'ttiz olishingiz mumkin agar bizada именно birinchi turdagi продюсированияni produser primernо o'n ming dollargacha запс qila oladi ekspert bilan ikkinchi turdagi продюсирвания esa bu aytaylik o'n ming dollardan yigirma besh ming uzog' bo'lsa o'ttiz ming dollargacha zapus qila oladi именно o'zbekiston sharoitida undan ko'pini уже qilolmaydi endi конечно любой uh, итуи исключение bo'ladi bundan kam bo'lishi ham şey mumkin bundan ko'proq bo'lishi ham şey mumkin uchinchi turdagi именно продюсирование именно prodyuser turi bu именно o'zimni komandamdagi продюсерский центр deb hisoblanadi ya'ni qachonki именно jamoada именно komandada kamida o'n beshtadan ko'proq xodim ishlaydigan bo'lsa и bularn нapravleniya juda judayam ko'p hozir man sizga shu o'n beshta направления sanab o'taman birinchisi bu именно продyuser ssenarist nima uchun produser и ssenarist deyapman chunki hali beri o'zbekistonda bu narsa ikkiga bo'linmagan ya'ni именно продюсирn ham и ssenariy progre yozishni ham bitta odam qiladi haligacha bu xuddi o'zbekistonda uch uh, yil to'rt yil oldin xuddi smm shik bitta bo'lsa ham target o'zi yoqardi ham kundeyse, bar, što, smm o'zi qilardi hozirgi kunda esa именно разделение bor чtо smalohida targetolog esa alohida bizada ham xuddi shunaqa hozirgi payt именно продюser bilan senarist bitta как в лице уже oradan bir yil ikki yil o'tgandan keyin bu уже bo'linishi ham mumkin demoqchiman ho'p bu birinchi odam buni vazifasi nima produseri именно progresli yozish именно kurslarni qanaqadir упаковкаsi bilan shug'ullanish yoki tizimlashtirish deb hisoblanadi yoki aytaylik именно metodologiyasini qurib berish ya'ni имeнnо kursni programmasini demoqchiman и полностьюапускsizni ot a do ya qilib beradigan inson prodyuser vazifasi shunaqa ikkinchisi esa bu уже professionalniy operator professionalniy operator degani bu уже professionaln apparatura bilan ya'ni именni kamera bilan svetlar bilan hamma narsa bilan professional darajada qiladigan inson ya'ni syomka qiladigan uchinchisi esa уже bu pрofessiональный montajor ya'ni имeнno videolarni aytaylik qanaqadir telefonda inshot videoli приложениalarda emas balki именно ado premier pro after effectsda montaj qiladigan inson именно kompyuterda demoqchiman to'rtinchisi esa bu именно fotograf hisoblanadi chunki уже siz shaxsiy brend rivojlantirayotgan bo'lsangiz onlan kу апус qilmoqchi bo'lsangiz по любому профессионльный фотосesсия sizga kerak o'shaning uchun pродюser цenterda bu xodim обязательно ishlashi kerak demoqchiman o'zimizda ham shunaqa ya'ni bitta ekspertga biza bir oyda ikki ikki marta yoki uch marta fotosessiya qilamiz bu to'rtinchi inson beshinchi inson esa bu уже professionaльнiy targetolog tajribasi kamida ikki yildan yuqori bo'lishi kerak чтобы именно shaxsiy brendlarga yoqadigan targetolog demoqchiman chunki hozirgi payt o'zbekiston bozorida targetolog soni juda judayam ko'p lekin hammasi именно bizneslar bilan ishlagan ya'ni именно korxonalarni yoki magazinlarni yoki butiklarni reklamasi bilan shug'ullangan inson lekin bizlarga esa именно shaxsiy brendlarni имено shaxslarni ya'ni blogerlarni reklamasi yoqadigan inson kerak demoqchiman bu beshinchi xodim deb hisoblanadi специалиsт продюсерский senтrda oltinchisi esa bu уже именно redaktor redaktor nima vazifalarni bajaradi именно xatoliklarni to'g'irlaydi именно matnda demoqchiman gramматический bo'lishi mumkin yoki смысловой bo'lishi mumkin yoki именно текstni переvodi bilan shug'ullanishi mumkin demoqchiman ya'ni redaktor yettinchi inson esa bu stories vazifasi maker vazifasiga nima kiradi maker har bitta ekspert yuborgan videolarni instagram sahifasiga tiktok sahifasiga youtubega telegramga joylashtirib chiroyli оформления qilib yuklaydigan inson deb hisoblanadi ya'ni именно kontentga javob beradigan inson sakkizinchisi esa bu уже reels maker reels maker degani bu o'zi rilslarni masalan sсyomka qilmaydi balki менно ssenariy berishi mumkin rilslarga yoki именно shu narsani yuklab borishi mumkin har xil platformalarga bu bo'lishi mumkin instagram telegram youtube tiktok ya'ni maker reels maker nima farqi bor storismayer konkretni kontentlarga storisda javob beradigan bo'lsa reels maker esa именно shu publikatsiyalarga javob beradigan inson bu bizda uje по 8 sakkizinchi xodim to'qqizinchi xodim esa bizda bu yerda uje dizayner deb hisoblanadi ya'ni имено dizaynerni ham ikki xil yo'nalishi bor birinchi dizayner aytaylik misol sifatida bu akkaunt упаковкаsiga qaraydigan bo'lsa vizualga qaraydigan bo'lsa обложкalarni dizayniga qaraydigan bo'lsa yoki avatarka youtube bannerga ikkinchi turdagi dizayner esa bu уже prezentatsiyalarga qaraydi ya'ni именно besplatniy vebinarga yoki bepul darsliklarga yoki в целом kursni презентациyяasiga qaraydigan inson ya'ni bizada ikkita dizayner bo'lishi kerak prodyuserskiy центрda bu ужe to'qqizinchi и уже o'ninchi xodim deb hisoblanadi ya'ni именно ikkita turdagi dizayner уже o'n birinchi направления esa bizada уже mobilograf ya'ni mobilograf nima uchun kerak agar bizada professional operator bo'lsa professional operator misol sifatida имeнno rilslarga prodajni postlarga javob beradigan bo'lsa mobilograf esa har xil именно video sohasidagi kreativlarni qilishi mumkin именnо masalan aytaylik siz kosmetolog oladigan bo'lsangiz u yerda qanaqadir trendoviy video yaratmoqchisiz uni operator qilib olmaydi uni mobilograf qilish kerak o'sha effektlar bilan imenno video qilib imennо katta поmot olishi uchun ho'p o'n ikkinchi xodimimiz esa bu именно subtitr retush bilan shug'ullanadigan Uh, inson ya'ni именно biza ko'p ayol kishilar bilan ishlaganimiz sababli uh, ko'pchilik ayollarda masalan kosmetologiceskiy protedurasi yoki имен nimadir bo'ladigan bo'lsa bo'ynida muammo bo'lishi mumkin mumkinименно terapiya olgandan keyin yoki именно har xil uh, yuzda qanaqadir effektlar bo'lishi mumkin yoki bo'yamagan bo'lishi mumkin o'shaning uchun именно продери центрda alohida shunaqa inson bo'lishi shart который retush qiladi retush degani bu yuzni masalan tinnuv qiladi yoki ustiga makiyaj qo'yib qo'yishi mumkin bu ham erkak kishilarga to'g'ri keladi ham ayol kishilarga to'g'ri keladi и plyus o'sha xodim ham subtitr bilan shug'ullanadi ya'ni bitta video masalan montajordan keyin kelsa u inson uni ham retush qiladi tekislab oqartirib и ham subtitr yozadi subtitr bilasizlar nimaligini masalan yozilayotgan ya'ni gapirilayotgan tekstdan keyin xuddi shu narsasi как текстовом формате videoda как видео анимаtии chiqadigan narsa demoqchiman o'n uchinchi xodim esa bu именно технический spetialist deb hisoblanadi bu bepul vebinarlarga vizonlarni yoki youtubelarni nastroyka qilib beradigan odam o'n to'rtinchi odam esa bu уже rазработчик ya'ni именно saytlarni yaratishi mumkin посадочный lendinglarni yaratishi mumkin и тому подобное o'n beshinchi xodim esa bu уже как ofis menejeri deb hisoblanadi chunki har bitta proдю centerda katta jamoada ofis menejeri bo'lishi shart buni vazifalariga nima kiradi klientni kutib olish yoki choy damlab berish и тому подобное и o'n oltinchi xodimimiz esa именно продюерси centerda bu project meneдjer deb hisoblanadi project manager bu har bitta bo'layotgan именно xodimlarda muammolarni hal qiladigan odam и plyus zadachani berib kontrol qilib nazorat qiladigan inson deb b hisoblanadi ham xodimlarni ham имеnnо ekspertlarni ya'ni именно sistema qanaqa bu yerda ishlaydi desagiz masalan bizada boshida shogirdlar tursa undan keyin xodimlar tursa har bitta xodimni o'zini otdelani rahbari bo'lsa i ularni tepasida turadigan proj menejer hisoblanadi ptepasida turadigan inson esa bu уже shu kompaniya основателi ya'nи именно главный продюсер deb hisoblanadi demoqchiman bunaqa продюсерский центр ochish uchun necha pul pul kerak agar siz birinchi toifadagi produser bo'lmoqchi bo'lsangiz siz достаточно aytaylik ming dollardan bir yarim ming dollargacha bo'lgan именно kursni sotib olasiz onlayn kursni shu soha bo'yicha produser bo'lib ishlaysiz i oyiga aytganide kamida ikki ming dollardan besh ming dollargacha daromad topa olasiz agar birinchi toifadagi produser bo'lsangiz agar siz именно prodyuser solo bo'lmoqchi bo'lsangiz siz уже bu yerda olti kishidan sakkiz kishigacha bo'lgan komanda uchun хотя бы ofis olishingiz kerak bu nechi pul tashkil etadi sakkiz yuz dollardan ming dollargacha bo'lgan ofis olsangiz undan keyin har bitta xodimni har oyga к примеру yuz um, dollardan aytaylik uch yuz dollargacha oylik to'laydigan bo'lsangiz именно proyektlar uchun и plyus o'zizni bilimingizga sarmoya qiladigan bo'lsangiz и plus um, o'zigizni reklamangizga ozgina pul tikishingiz kerak bo'ladi ya'ni именно ikkinchi toifadagi produser bo'lib ishlash uchun oyiga kamida siz oyiga emas ya'ni именно bittalik как вложения kamida besh ming dollardan aytaylik yetti ming dollargacha tashkil etish kerak agar именно продюссерский центр qurmoqchi bo'lsangiz kamida rаsходingiz ellik ming dollardan yuqori bo'ladi nima uchun chunki masalan aytaylik bitta video otdelni o'ziga masalan siz kamida o'n ming o'n besh ming dollarlik оборотоania olishingiz kerak ya'ni professional kameralar svetlar там petlichkalar и тому подобные montaj oтdeliga esa kamida ming dollarlik kompyuter bo'lishi kerak chunki уже uh, professional kameraga bu video olinadigan bo'lsa уже u montaj otdeliga o'tadi plyus produser уже produser senter qurayotgandan keyin o'zini bilimiga yanada ko'proq pul tikishi kerak kattao natijaga olib chiqish uchun и plyus har bitta xodimni обеспеениsi bor oyligi bor o'shaning uchun siz agar produser senter qurmoqchi bo'lsangiz kamida siz ellik ming dollar tikishingiz kerak bo'ladi demoqchiman o'zim esa 100 ming dollardan oshiq pul именно e центр qurish uchun rivojlantirish uchun tikkanman demoqchiman agar siz shuncha pul tikib продюссерский цeнтр ochsangiz buni muvaffaqiyatsizlik bo'lishi ya'ni pровал bo'lishini qanchalik shansi bor nima bo'ladi agar proval bo'lsa endi xuddi lюбой biznes kabi bu yerda ham к инно proвалga katta yuqori agar siz именно ikkita xatolikka yo'l qo'yadigan bo'lsangiz sizni bu produser центрngiz oxir oqibat nolga o'tiradi yoki siz minusga kirib ketishingiz mumkin birinchisi agar siz именно yosh xodimlarni oladigan bo'lsangiz bu sizni katta minusga tiqadi chunki va основном bu sohada yoshlar ishlaydi lekin yoshlarni esa mas'uliyati bo'lmaydi bu ham o'zi bitta risk demoqchiman yoshlar degani bu o'n besh yoshdan yigirma yoshgacha bo'lgan insonlar ikkinchisi esa bu qanaqa xato bo'lishi mumkin agar produserni o'zi shaxsiy brendini rivojlantirmasa bu ham sizga katta minus послужить qilishi mumkin chunki ertag sizni hamma kspertlaringiz yo'q bo'lib qoladigan bo'lsa siz baribir har oylik именno to'lovlaringiz bo'lishi mumkin imenno xodimlarni обеспеченияi bo'lishi mumkin в итоге siz minusga kirib ketishingiz ehtimoli juda yam katta Nici Pul, doar Roma Tops a băiat de șopra din suicid central calei. ho'p agar birinchi продюuсироvaniе qiladigan bo'lsangiz birinchi turdagi siz, siz oyiga ikki ming dollardan besh ming dollargacha topa olasiz ikkinchisi esa prodyuser solo ya'ni komandadan olti kishidan sakkiz kishigacha bo'ladigan bo'lsa oyiga siz o'n ming dollargacha pul topsangiz bo'ladi uchinchisi esa siz minimalьniy o'n ming yuqori pul topasiz lekin именно uchinchisida produser senda juda ham katta siz ham minusga ham kirib ketishingiz mumkin agar siz vaqtida запуск qilmaydigan bo'lsangiz yoki vaqtida shaxsiy brandlarni rivojlantirmaydigan bo'lsangiz o'shang uchun ekspertlar bilan har doim gaplashayotgan payt siz через договор orqali gaplashshngiz kerak agar ertaga ekspert kasal bo'lib qoladigan bo'lsa yoki pulni вaзzrat qilmoqchi bo'lsa yoki o'zini vazifalarini vaqtida bajarmasa aybdor в итоге ham siz bo'lasiz ham итое siz kuyasiz demoqchiman ekspertlarni qanaqa xatosi bor va qanaqa maslahat bera olasiz bu bo'yicha top xatolardan bittasi ekspert tomonlama o'tkaziladigan и man o'zi qanaqa maslahat beraman birinchisi bu что прodyuser bilan agar ishlasa именно pul to'lab qo'ygan bo'lsa bo'ldi man pul to'lab qo'ydim san shu narsani qilib berishing kerak bo'ldi natija kutai yo'q unaqa narsa emas prodyюser bu sizni prosta ishchigiz emas xodimingiz emas menejeringiz emas siz unga xuddi kаk партнер относиться qilishingiz kerak имеnno agar munosabat haqida gapiradigan bo'lsam agar imin ish jarayon haqida gapiradigan bo'lsam bu inson sizni qanaqasiga nuqta a dan nuqta b ga olib keladigan именно shu narsani yo'lni biladigan inson deb hisoblanadi shuning uchun siz u bilan именно сообща работать qilishingiz kerak ya'ni maslahatlashib hamma narsaga pul to'lab qo'ydim u narsa qilib berish kerak natija bo'lishi kerak degani emas bu sizga stavka emas masalan pul tikding undan keyin kutasan siz o'zingiz ham ishlashingiz kerak demoqchiman xuddi produser kabi ekspertni ikkinchi xatosi esa bu storisni vaqtida yubormaslik agar siz storisni vaqtida yubormasangiz bu yerda prodyuseri aybi bo'lmaydi lekin запуск oxir oqibat o'xshamaydi и bu proвалga qarab ketadi demoqchiman uchinchisi esa bu ishga aralashish agar siz prodyuserni ishiga aralashadigan bo'lsangiz yoki и operatorimi farqi yo'q kimni masalan mana bu to'g'ri bu noto'g'ri mana bu narsani to'g'ri qilibsan mana bu is noto'g'ri desagiz постяо ishga aralashaversangi natija siz xohlaganday bo'lmaydi ya'ni именно protsess ish jarayoni sizga yoqadi lekin oxir oqibat natija sizga ham u prodyuserga ham yoqmaydi demoqchiman to'rtinchisi esa bu tez natija kutish ya'ni именно masalan siz shaxsiy brendingizga to'lov qildingiz yoki shaxsiybrendingizni rivojlantirmoqchisiz и siz уже сразу ikki haftada so'raysiz qani natija nima uchun man qo'yilmadi nima uchun bu bo'lmadi unaqa narsa bo'lishi kerak emas shaxsiy brendiz именно adekvat holatga kelishi uchun именно yoziladigan formatda bo'lishi uchun kamida uch oydan olti oygacha vaqt kerak bo'ladi именно videolarngiz uchishi uchun yoki odamlarni tanish uchun yoki siz doveriyaga kirishingiz uchun yoki именно onlayn kurslaringiz sotilishi uchun shuncha vaqt kerak bo'ladi demoqchiman endi конечно любой случай исключения bo'ladi что siz birinchi oydan ham daromadingizni ko'tarsangiz bo'ladi pulingizni chiqazib olsangiz bo'ladi katta запus qilsangiz bo'ladi ya'ni bunaqa случайlar ham mavjud lekin man hozir aytayotgan narsa ko'pincha holatga to'g'ri keladi buni top yettita sababi bor birinchisi agar именно аuditoriyя не то bo'lsa ya'ni misol sifatida agar kurs siz sotadigan bo'lsangiz biznes направления bo'yicha lekin sizda o'n besh yoshli tiktokerlar yoki именно maktab o'quvchilari o'tiradigan bo'lsa hech kim kurs sota olmaydi osaning uchun birinchi o'rinda siz auditoriyani tahlil qilishingiz kerak ya'ni именн analiz qilishingiz kerak ikkinchisi agar именnо produktni o'zi yoki именно kursi o'zi kuchli bo'lmasa yoki ен negativga to'la bo'lsa u narsa sotilmaydi и запуск o'xshamaydi demoqchiman uchinchisi esa bu agar ekspertdi yetarlicha именно natijasi bo'lmasa o'zini sohasi bo'yicha misol sifatida o'zi dietolog bo'lsa lekin vazin yuz kilodan oshiq bo'lsa qorni chiqqan bo'lsa u odamlarga ozdirishni o'rgatadigan inson итой kurs sotib oladimi odamlar yo'q bu uchinchi sababi to'rtinchisi -e esa yetarlicha vaqt o'tmaydi ya'ni именно masalan progrev qilmagan bo'lishingiz mumkin yoki именно nimadirlarni yoritib bermagan bo'lishingiz mumkin o'shani uchu har doim vaqt masalasi ham rol o'ynaydi demoqchiman beshincisi o'quvchilar natijasi yo'qligi chunki o'quvchilar natijasi bo'lmasa shu narsani ko'rsatmasangiz odamlar sizga dоверять qilmaydi oltinchi sabab esa agar sotuv otdeli грамотный bo'lmasa ya'ni именно agar sotuv otdeli вообще yoki umuman yo'q bo'lsa kurs umuman sotilmaydi хоть agar prodyuser ekspert zo'r bo'lsa ham mingta заявка olib kelib bersangiz ham lekin sotuv otdeli bo'lmasa yoki sifatsiz bo'lsa siz kursni o'xshatolmaysiz и sotolmaysiz olmaysiz и в итогепровал uchraydi yettinchi sababi esa agar bu sizni birinchi запускиingiz bo'lsa yoki ekspertniki chunki bunaqa holatda masalan siz xatoliklar допускать qilishingiz mumkin и bu narsani analiz qilib siz o'sha keyingi запускda bu xatoliklarni допускать qilmasligingiz mumkin demoqchiman nimaga o'zbekiston bozorida запуск larni to'qson foizi unaqa katta summaga qilinmaydi buni ikkita sababi bor birinchisi bu prodyuserda ikkinchisi esa ekspertda agar prodyuser новичок bo'lsa yoki endi kecha qanaqadir youtubeda darsiklar de ko'rib olib o'zini prodyuser deyotgan bo'lsa yoki yuqori natijalarga ega bo'lmasa yoki достаточно praktikasi bo'lmasa bu birinchi sababi ikkinchi sababi esa agar ekspertda yetarli bilimi bo'lmasa agar uni yetarli bilimi bo'lmasa prodyuser kuchli bo'lgan holatda ham masalan prodyuser unga progre beradi yoki mavzular beradi ekspert bu narsani yoritib berolmasa bera olmasa gapirib bera olmasa соответственно katta zapusk bu insonlar qilaolmaydi ya'ni именно ellik ming dollardan yuqorigga запсь olmaydi demoqchiman bu sohani kelajagi qanaqa endi bu soha o'ylashim bo'yicha kamida besh yildan o'n yilgacha o'zbekiston bozorida turadi bu narsa postaяно aktual bo'ladi chunki hamma narsani biza ikkita tarafdan sudit qilishimiz kerak birinchisi bu o'zi qayerdan boshlandi ikkinchisi esa bu rossiya bilan o'zimizni solishtirishimiz kerak chunki ularni bozori hozirgi payt oldinda agar иmenno qayerdan paydo bo'ldi deb sudit qiladigan bo'lsak birinchisi sababi bu, bu, bu karantinda masalan biz именно karantin boshlangandan keyin bizaga иmeнно blogerlarga mutaxassislarga instagram olamiga и plyus o'zi kurs sotilishiga juda katta ta'sir bildirdi chunki именно karantin bo'lgan paytlar odamlar tushunishdi что onlayn orqali o'qisa bo'ladi zoom degan narsa bor platformalar bor что ishlaydi odamlar bu orqali bilim ola oladi degan eng birinchi faktor uyg'otib berdi iиmenno info biznes o'zbekistonda yaralishi uchun и plyus man o'zim aytganimdek примерно to'rt yarim yildan beri bu sohada bo'lsam man ishlayotgan payt hech qanaqa bloger ekspertlar погре за degan narsa yo'q edi мено o'zim bu nara bilan shug'ullanib kelardim пока boshqalar именно sm bilan shug'ullanib kelayotgan payt ya'ni bu уже aytaylik to'rt yildan beri mavjud o'zbekiston bozorida и endi shu ikki ming yigirma uchinchi yil oxirlaridan boshlab bu endi rivojlanib kelyapti rossiya bilan biz solishtiradigan bo'lsak to'rt yil besh yil oldin rinokda yuradigan bo'lsa hozirgi kunda ham bu juda judayam dolzarb mavzu ya'ni именно o'zbekistonda bu kamida besh yildan o'n yilgacha yashaydi undan keyin o'n yildan keyin nima bo'ladi man уже bilmayman ya'ni siz agar hozirgi kunda kiradigan bo'lsangiz bu sohaga siz juda judayam Uh, zo'r daromad topsangiz bo'ladi и узнаваемый bo'lsangiz bo'ladi и o'zingizni boshqa bizneslaringizni ham bu orqali rivojlantirsangiz bo'ladi kim o'zbekiston bozorida qoladi unda agar biza именно kelajak haqida gapiradigan ghe bo'lsak misol sifatida hozirgi payt bizada rinok mana bunaqa holatda turibdi и borgan sari bu rivojlanyapti ya'ni prodyuserlar ekspertlar soni judaham ko'payib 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 ketyapti lekin o'sha же uch yildan keyin bu уже mana bunaqa qilishi boshlanadi ya'ni kamayishni boshlaydi nima uchun desangiz Uh, hozirgi payt uh, ko'ryapsiz что judayam ko'p kurslar ko'payib ketgan именно ham ekspertlarda ham prodyuserlarda и i... каждый второй ya'ni har ikkita odam bu soha bilan shug'ullanyapti instagram rivojlantiryapti и borgan sari именно produktlar ko'payib ketyapti mahsulotlar yoki ekspertlar yoki kontentlar и в итоге ko'p auditoriyada же bannerni л uyg'onyapti bannerni слепота degani bu qachonki inson bitta narsani ko'rsa u просто ko'rmaganini o'tkazib yuboradi demoqchiman и hozirgi payt agar siz onlayn kurslaringizni sotuvi misol sifatida bir yil oldin yigirma ming dollarga qilayotgan bo'lsangz hozigi kun o'n ming dollarga qilayotgan bo'lsangiz siz bu narsadan hozircha xafa bo'lmang ya'ni hozirgi payt o'zbekiston bozorida arzon produktlar sotilayotgan bo'lsa yo odamlar masalan qimmat produkt sotolmayotgan bo'lsa buni bitta sababi bor chunki produktlar juda judayam ko'payib ketdi konkurensiya ko'payib ketdi и hozir odamlar farqiga bormaydi qaysi produkt qaysi ekspert o'zi sifatli i natija bera oladi qaysi biri esa natija bera olmaydi и итоге bu oxir oqibat negativga aylanishi mumkin ya'ni o'zbekistonda uch yildan keyin kelajakda nima bo'ladi уже qimmat produktlar sotilishi boshlanadi и odamlarda qimmat degan возражение сразу yuz foiz yo'qoladi nima uchun chunki уже odamlarga birinchi o'rinda именно buni narxi emas balki мenn qiymati turadi ya'ni bu produktdan u qanaqa natija oladi agar uch yildan keyin aytganimdek bu narsa hozirgi payt yuzta bloger bo'lsa undan keyin sekin sekin o'nta o'n beshtaka borib qoladi chunki faqat имеnno sifatli mahsulot sifatli onlayn kurs natija beradigan именно transformatsiya qiladigan insonlar o'zbekiston bozorida qoladi odamli faqat sifatda ketdan quylashni boshlaydi o'shan uchun agar hozirgi kunda siz заск kichkina bo'lsa siz faqat o'zigizni ustingizda ishlang o'zingizni bilimingizni ustida ishlang o'zingizni onlayn kurslaringizni ustida ishlang o'quvchilarni hayotni o'zgartiring o'shanda siz oxir oqibat ikki yi uch yildan keyin katta natijaga erishish kafolati bo'ladi demoqchiman